Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyati haqida eng ko'p va nufuzli doklad e'lon qilib kelgan Avstraliya strategik siyosat instituti 20 iyul yana bir yangi dokladni e'lon qilgan. Dokladning yozuvchilari Albert Jang va Tilla Xo'ja 13300 Facebook yig'lanmasi, 6,780,809 Twitter uchori, 490,710 har xil maqola, shundaqla Xitoyning hukumat hujjatlari va Xitoy doiralari Birlashgan Davlatlar tashkilot yig'inlarida e'lon qilgan bayonotlarni tahlil qilib chiqqan. Dokulat ko'rsatilishicha, Xitoy uzun yillardan buyon chet elga qaratilgan tashviqotini davomli kuchaytirib kelgan bo'lib, xususan Sharqi Turkistonda ijro qilinayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyati masalasida g'arb dunyosining tanqididan qutulish uchun ijtimoiy tarqatuvlarda soxta xabarlarni kuchab tarqitib, jinoyatlarni yoshirib qilishga urinmoqda. Natijada bo'lsa Xitoyning chet elga qaratgan yolg'on tashviqoti O'rta Sharq bilan Afrikada unum bergan. Amerika Prezidenti Biden bu ay ichida Xitoy Prezidenti Xi bilan ko'rishni planlaganligini e'lon qildi. Biden Amerika Ovon palatasining boshlig'i Nancy Pelosi'ning kelar oy Tayvan ziyoratini planlaganligi to'g'risida mundaq dedi. Armiya hozirgacha buni yaxshi fikr emas deb qaraydi. Biden bilan Xi'ning uchrashishi 4 oydan keyin tunji qitim o'tkaziladigan bo'lib, Tayvan vaziyati jiddiylashgan va Biden hukumati Xitoydan import qilingan mahsulotlarning tambojni bejni kemaytishini o'ylashayotgan alqiliq paytga to'g'ri kelgan. Birlashgan Davlatlar tashkilotining Nyu-Yorkdagi bosh shtabida o'tkazilgan Birlashgan Davlatlar tashkiloti umumiy majlisi yig'inida Rossiya Federatsiyasining Birlashgan Davlatlar tashkilotidagi doimiy vakili Dmitriy Polnitskiy biz Birlashgan Davlatlar tashkiloti bexatarlik kengashining a'zolarining kengayishini qo'llaymiz. Kengashda g'arb davlatlari bek ko'p vakillik qilinadi. Biz uni Osiyo va Latin Amerikasi davlatlariga, shundaqla tarixdagi adolatsizlikka uchirgan Afrikaga vakolatini kengaytirishni talab qilamiz dedi. Italiya prezidenti Sergio Mattarella bosh minister Mario Draghining iste'fo berishiga sabab bo'lgan hukumat krizisidan keyin parlamentni taqvatdi va 70 kun ichida muddatdan burun cho'ng saylov o'tkazilganligini e'lon qildi. O'rta Osiyo davlat boshliqlarining 4-chi qitimliq maslahat yig'ini Qirg'izistonning Istiqbol rayonidagi Cholpan Atoda o'tkazildi. Qozog'iston prezidenti Qasim To'qayev, Tojikiston prezidenti Imom Ali Rahmon, Turkmaniston prezidenti Sardar Badami Xadamov va O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Markaziy Osiyo davlat boshliqlarining 4-chi qitimliq maslahat yig'iniga qatnashdi. Xitoy davlat raisi Xi Jinping 12 iyuldan 15 iyulgacha Sharqi Turkistonni tuyuqsiz ziyorat qilgan bo'lib, uning ziyorati haqidagi mulohizalar davomlashmoqda. Yig'ilishcha, Xi Jinping ziyoratida diniy ishlarga munosabatlik boshqarish iqtidorini yuqori ko'tarish masalasi haqida to'xtalgan. U munolarni ta'kidlagan. Xitoydagi islom dini yo'linishi cho'qim xitoycha bo'lishi kerak. Dinni cho'qim Xitoycha sotsialistik jamiyatga moslashtirish kerak. Siyosiy jihatda ishonchlik, diniy tadqiqotda muvaffaqiyat qozongan, keng hurmatga sazovor va xalqaro mazgillarda rol o'ynaydigan bir turkum diniy zotlarni yetishtirish kerak.